Assalomu alaykum, aka. Va alaykum assalom, chiqing, uka. Yunusobodgacha tashlab qo'yasizmi, aka? Bo'ldi, tashlab qo'yamiz, aka, vazifamiz u. Necha pul bo'ladi, aka? 43 ming bo'lar ekan. Aka, shu yonimda pulim kam edi, ani blogerman, bitta история qilib bersam bo'lmaydimi? Zo'r qilib история qilib beraman sizga. Va, onasini ham sen bloger. Hamma joy bloger, uka. Men hayotimni история qilib ber. Bittangda uyingdan olib chiqsang pulni, bittangda история qilib ber. Qachon ko'karamiz, uka? Tushga bitta история qilib beraman. Tush. Ha, aka, история qilib ber. Qadrli do'stlar, Akajon, akajon, to'xtang. Mana shu vlajni oling. Talabamanda, kontraktimga ozgina yordam qiling, aka. Aka, men ham talabamanda, lekin blogerman. Xohlasangiz, bitta история qo'yib beraman, zo'r ketadi. A, mayli, mayli, bo'ladi. Qadrli do'stlar, ukamiz Toshkentda o'qirkan, qiynalib qolibdi. Men kartalarni yozib qo'yaman, shu yordam qilib Aka, yuborsanglar. meni kartam yo'q-da. Akalar, mayli, naqd berib ketsanglar bo'ladi. Men lokatsiyalarni qo'yib qo'yaman, shu naqd berib ketinglar. Bo'ldi. Rahmat. Azizlar, bugun bo'lajak qaynotamni oldiga keldim, kuzatib turinglar. Assalomu. Ya, uzr, bezovta qildim. Подписчик larga nimadir deb yuboring shu yerda. Hello. Qaynota, sovchilikka o'zim keldim oldingizga bugun. Mana kim? Yo, mobilografim bu. Bu козёл mi, bu videoga olib turibdi? Yo'q, shu hayotim yoritib boradi Instagramda shunaqa qilib. Nima ish qilasan? Blogerman men. Hali puling bormi bergani? Yo, pul yo'qda, shu bitta история qilib bersam bo'lmaydimi Instagramga? История nima degani? A, bo'pti, kichik qani. Do'stlar, agar menga boja bo'lmoqchi bo'lsanglar, qaynotamga murojaat qilinglar. Hali qizlari ko'p. Qalin pulini скидка narxda qilib berdi menga, sizlarga ham скидка narxda qilib beradi. Jonim, ambulatoriyaga admin bo'lganmisan? Yo'q. Endi bo'lasan-da. Hurmatli Mobalani muxlislari, iloji bo'lsa uyimga kelib, mom bilan mobilografini olib ketinglar, bo'lmasa o'ldirib qo'yaman. Buyog'i, qo'yog'i. Jigar, mana shuni bosib yubormaysizmi? Bo'ldi, bo'ldi, bosamiz. Kim bosish kerak? Ya, amaki, video olyapman. Ha, video, video. Ha. E, odam podam emas ekansiz bor. Kim gapiryapsan? Kim odam emas? Amaki, shundoq съёмка qiling, maylimi, съёмка qilyapman, Ha, обзор. Uzr, Maylimi? uzr, uzr. Voy, eshak! Kim eshak deyapsan? Ya, amaki, video oling, maylimi shundoq? Ha, Iltimos endi. Videomi? Ha, video Ha, oling bo'l, bo'l, shundoq. Hoji aka, ovozini ko'ryapsizmi? Dalalaringizga bosib yuboradigan joyi lekin. Yo'q, hozir dalaga chiqmayapti lekin. Ya, tog'a, video olyapman, tushunyapsiz, shundoq video olay, bo'ldi. Voy dod, buni orqasini qarang. Ha, sen traktorni orqasiga ham qiziqaverasanmi? E, jonga ham tegdisa bo'ldi, обзор qilmayman, qoching. Ha, men o'zim обзор qilib beraman. Nima dedi? O'pka dedimi? Jigar. Ha, bo'ldi. Qo'ltiq bosib yuboradigan joyimi? Chachingni qara, alama bo'lib yotibdi. Yuvib kelsang bo'lmaydimi, atala? Shahob tog'a, orqa patni o'stiramiz, oldilarini ham o'stiramiz, oldini yopamiz. Yo, opog'ing so'kadi, мужик bo'l. Qaytib kelmayman bu sartaroshga. Deyman-u, lekin rayonda bitta sartarosh bor-da. Xullas, qizimni senga bermayman. Yigit chiya bo'ri bo'ladi, yonidagilari hasharot bo'ladi, qizni otasi bermaydi. Tayson, jigar, nima keragi bor shu gaplar? Ha. Choylaring ichib bo'lgan bo'lsalaring, a, sekin. Turib, a. Uka, san tishlaring qolib ketyapti, noningni ol. Jonginam yurayor edi. Chiya bo'ri siqilib qoladi, o'zini o'ldirmoqchi bo'ladi. Tayson asabga tegadi, chiya bo'ri qolgan tishini ham urib to'kadi. Bang.